Assalomu alaykum, Shahror Ashrof kanali obunachilari. Kunning muhim xabarlari bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Video boshida bir dona like bosib, kanalimizda hali ham yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Turkmaniston prezidenti hokimiyatni yoshlarga topshirishni aytdi. Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedov mamlakat parlamentining yuqori palatasi xalq maslahatining sessiyasida nutq so'zladi. Ma'lumki, bundan 15 yil avval 2007 yil 17 fevralda mamlakatimizda prezident saylovi bo'lib o'tdi. O'shanda xalqim meni yuqori davlat lavozimiga munosib ko'rib, katta ishonch bildirdi, dedi Berdimuhamedov. U o'z nutqida mazkur ishonch 2012 va 2017 yillarda bo'lib o'tgan saylovlarda ham yaxshi his etilganini ta'kidladi. Mana 15 yildan beri Turkmaniston prezidenti lavozimida ishlayman. Ayni paytda men Turkmaniston Vazirlar Mahkamasi raisi, Davlat Xavfsizlik Kengashi raisi, Turkmaniston Qurolli Kuchlar Oliy Bosh Qo'mondoni, Xalq Maslahati raisiman, dedi prezident. Turkmaniston rahbari 2 yil avval payg'ambar yoshiga yetganini va o'zi uchun qiyin qarorni muhokama qilmoqchiligini aytdi. Mamlakat taraqqiyotining hozirgi bosqichida davlat boshqaruvini ma'naviy muhitda zamon talablari asosida tarbiyalangan yosh yetakchilarga berish kerak degan fikrni qo'llab-quvvatlayman. Xalq maslahati raisi sifatida men o'zimning katta hayotiy va siyosiy tajribamni shu sohaga yo'naltirish niyatidaman, dedi Gurbanguli Berdimuhamedov. Turkmanistonda joriy yilning 12 mart kuni muddatdan avval prezident saylovi bo'lib o'tishi kutilmoqda. Unda amaldagi prezidentning o'g'li Sardor Berdimuhamedov nomzod sifatida qatnashish ehtimoli bor.